Assalomu alaykum. Bugun sizlarga qanday qilib table yozishni ko'rsatib o'tmoqchi edim. Qisqacha. Oldin ko'rsatib o'tganimizdek, bu table deb nomladi taskfonimizda va uni yozishda asosiy e'tiborga qaratadigan jihatimiz shu qaysi raqamning eng kattaligi va eng kichik nuqtalarga to'xtalib o'tamiz va qaysi yillar oralig'ida bo'lgani va qanday o'zgarishlar yuz berganini yoritib berishimiz kerak. Xo'sh, bu tableda nima ko'rsatilganini inobatga oladigan bo'lsak, bu tableda bizda Angliya va Welsh davlatidagi ishchilar soni va zavodlar soni o'zgarishini har 10 yil oralig'ida berib o'tilgan 1851 dan 901-yilgacha. Xo'sh, birinchi navbatda biz dastlabki yilga qarab oladigan bo'lsak, 851 dan boshlanadi va 901 da tugaydi. Va kompaniyada ishchilar erkaklar soni dastlab shuncha bo'lgan, keyinchalik biroz tushib va tushishda davom etgan. Ayollar sonida ham shu ko'rsatkich davom etgan, ya'ni doimiy tushishda bo'lgan. Doimiy ishchilar soni ham doimiy ravishda tushib borgan. Va bu kompaniyalar sonida esa bu natija o'zgacha, ya'ni bir ko'tarilishda bo'lgan, so'ngra tushishda bo'lgan. Xo'sh, yozishni boshlar ekanmiz. The table illustrates the figures. Xo'sh, raqamlarda figures olib oldim. Figures for male and female workers. Female workers. Xo'sh, pastroqamiz female workers. And manufacturing units. Xo'sh, factory ishlarini o'zgartiradigan bo'lsak, manufacturing units degan holda o'zgartirishimiz mumkin. And manufacturing units in England and Wales. Aytib o'tganimdek 10 yil oralig'idagi o'zgarishlar davomida ko'rsatib o'tilgan. Shuning uchun qayd etish 10 year. Which intervals starting from toki 1901-yilga qadar. Overall qismini yozib olamiz. Xo'sh, overall qismini yozayotganda biz raqamlar keltirishimiz shart emas va faqat quyidagi o'zgarishlarni qayd etib o'tsak bo'ldi. Umumiy miqyosda nuqtai nazarda bir qarab o'tamiz. Overall, the number of factory workers dropped steadily throughout the given period, and males outnumbered. Ko'rishib turamizki, doim outnumbered bo'lgan, faqat 1861-yildan tashqari outnumbered. Females in most years. All years deya olmaymiz, chunki bitta yilda o'zgarib ko'rib turamizki, ayollar soni ko'proq bo'lgan. Xo'sh, gapni tarjima qilib bergan bo'lsam, dastlab o'qib bermoqchiman. Overall, the number of factory workers dropped steadily throughout the given period, and males outnumbered females in most years. Xo'sh, bu yerda qisqacha to'xtalib o'tdimki, ko'rilgan
kompaniya raqamlari, kompaniyadagi ishchilar soni doimiy ravishda sekinlik bilan tushib borgan deb berilgan davr davomida va erkaklar eng ko'p yillarda ayollardan ustun ko'proq raqamda bo'lib turishgan. Xo'sh, moreover davom ettirish uchun and o'rniga moreover furthermore qo'shganimiz yaxshiroq bo'ladi. Moreover the number of factories saw a fluctuating trend in England and Wales. Xo'sh, bu yerda nima o'tganini qaytadigan bo'lsam, xo'sh. Shunday va shuningdek, kompaniyalarning soni bo'lsa, o'zgarib turadigan trendni boshdan kechirdi degan ma'noda aytib o'tmoqdaman. Ya'ni ko'rishimizki 225 dan ko'tarilgan va tushishda davom etgan. O'zgarish bo'lgan. Endi badiiy qismiga o'tib olamiz. Bu aytganman. Xo'sh, task qonimizning badiiy qismiga o'tib oladigan bo'lsak, biz birinchi navbatda raqamlarga e'tibor qaratib o'tmoqchiman. Ya'ni kompaniya ishchilarining sonini qayd etib olaman. Umumiy soniga o'taman. Xo'sh, looking at the table. Boshlaymiz. Looking at the table. Xo'sh, in more detail. In more detail, they were 477,100 ga yaqin ishchi, ya'ni employees in British and Welsh factories in 1851. Xo'sh, bu yerda aytib o'tyapmizki, detallarga to'xtalib o'tadigan bo'lsam, u yerda 477,100 ta ishchi Britaniya va Walesning kompaniyalarida 1851-yilda mavjud edi deb o'tyapmiz. Biroq, endi aytib o'tamiz, chunki ancha tushib ketgan. Biroq, however, by 1901, this number had plummeted to just 61,000. Ko'rishimizki 61,000 ga tushib ketgan, registering a drop each year. Iltimos shu grammatikaga e'tiboringiz qaratsangiz, virguldan so'ng ing oldida yozib borayotganimizning ma'nosini hozir tushuntirib beraman. O'tgan sonlarimizda ham qarasangiz shu grammatikani ishlatgandim, chunki bu juda qo'l keladigan grammatik. Ma'lumot so'z tarjima qilganda ancha afzallikni ko'rishingiz mumkin. Biroq 1901-yilga qadar bu raqam deyarli 61 mingga tushgan edi. Had plummeted ishlatdim, chunki bu yerda had bilan by bilan birga orqali tushgan edi. Har yili tushishni qayd etgan holda, tushunarli? Virguldan so'ng shuni ishlatsangiz etib qilgan holda degan ma'noda keladi. Xo'sh, keyingisiga keladigan bo'lsak, yana bir yaxshilab boshlab olishga e'tibor qaratadigan bo'lsak, in terms of
of the gender. Endi gender distribution'ga to'xtalib o'tmoqchiman. Endi gender distribution taqsimotiga. In terms of gender distribution, men outnumbered, women in all years. Ko'rishimiz kerakki, deyarli hamma yerda va faqat deb tashqarida deb o'taman. Except. Xo'sh, shu yerda bir narsani so'rab o'tmoqchi edim. Xo'sh, qanday farqi borligini bilasiz agar except bilan besides so'zini. Bu yerda juda katta farq bor. O'zbek tilida bu ikkalasi ham dan tashqari degan ma'noda keladi, lekin ingliz tilida bularning juda katta farqi bor. Agar bilsangiz, kommentlarda qoldirsangiz juda xursand bo'lardim. Rahmat. Davom ettiramiz. Except 1861 qachonki when they were 1131,780 men as compared taqqoslash so'zlarida e'tibor berganimiz yaxshi. As compared to 160 women by 1901 the gap, ya'ni bo'shliq, oradagi farq, tafovut degan ma'noda keladi. The gap between the genders, to'ni bu yerda keltirish yo'q, o'rtada keltirishga harakat qilib o'tdim. To had, doimo oxirida kelish shart emas. Had narrowed substantially. Xo'sh, qavishda qayta aytib o'tamiz qanchaligini. Bu qo'shimcha ma'lumotlarni qavishda berayotganimiz ancha yaxshi bo'lardi. Xo'sh, 130 mingdan oxiriga kelib natija 131 ming, 30 ming va 30 minggacha tushib ketdi. Ya'ni tafovut juda qisqardi. Bor-yo'q 1000 kishiga yetib qoldi. Bu yerda 100 men, hozir 130 and 30. Xo'sh, 30 ming. Bu yoqda qayta tushishimiz shart emas. Subtitrlarni shart emas. Xo'sh, endi gender distributionga kelgan bo'lsak, xo'sh, endi oxirgi nuqtani bermoqchi bo'lsam, faqat men kompaniyalar sonini, ya'ni zavodlar sonini bir aytib o'tmoqchi edim. Finally, the total number of factories showed a fluctuating o'ynaydigan, ya'ni fluctuating trend. There was they were 225 ta zavodlar, factories in Britain and Wales. Xo'sh, in
1851-yilda qayd etuvchimiz darkor. Xo'sh, this number surged, ya'ni qisqardi deb aytmoqchiman. This number surged. This number surged to 721 ga qisqarib. 721 ga uzr. 721 surged ko'tarildi. Ya'ni 721 ko'tarildi. In 1881-yilda va so'ng and then yoki after that qo'llashimiz mumkin. Dropped to xo'sh, dropped to 600 by 1901. Xo'sh, bu esa hamma istalgan jihatlarga to'xtalib o'tdim. Bir overall berdim. Introduction yozdik. Gender distribution, total employees, factorieslar soniga qarab ma'lumotlar keltirib o'tdik. Xo'sh, rahmat e'tiboringiz uchun. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Obuna bo'lishni unutmang. Rahmat.